2000 rubl yomon Damas emas lekin. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biza boriga barakaga yana bugun start beramiz, xudo xolasa. Paket Damas. Bu Damasni yana xohlagan yerlar esa xohlasanglar borib olib beramiz. Yo'q, bizlarga Damas kerakmi desanglar, pulini beramiz, hurmatli obunachilar. Bu o'yinimizda 500 bilet bo'ladi. Kattaytirmaymiz, ko'paytirmaymiz, cho'zmaymiz, xudo xolasa. 2-3 kunning ichida o'tirib beramiz. Mashinadan tashqari yutuqlar bilan Bekashov sizlarni tanishtirib o'tadi, hurmatli obunachilar. Hammaga assalomu alaykum. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, paket Damazdan tashqari yana o'yinimizda bir dona холодильник, bir dona kirmoshina, bir dona gaz plita, ikki dona televizor, ikki dona пылесос va duxovkadan ikki dona, blenderimizdan esa 4 dona bo'ladi, do'stlar. Кнопочный telefondan 6 dona va 2000 rubldan 10 dona, do'stlar. Bilet olmoqchi bo'lsangiz, mana sizlarga, do'stlar, WhatsApp nomerimiz +7 967 828 90 90 raqamni saqlanib qilib, hoziroq WhatsAppdan yozib qoldiringlar, do'stlar. Hammangizga omad. Biletlarimiz, общий biletlarimiz soni 500 dona bo'ladi, hurmatli obunachilar. Cho'zib o'tirmaymiz, aytganimiz 2-3 kun ichida o'tirib beramiz. Biletlar narxini keladigan bo'lsak, Rossiyada uchun 2000 rubl, O'zbekiston uchun esa 300 ming so'm pul, Qozog'istondagi musofir birodarlarimiz uchun esa 12 ming tenge bo'ladi, hurmatli obunachilar. Tez-tez biletlarni olasizlar, xudo xolasa 2-3 kun ichida o'yinni o'tirib beramiz. Ko'p kuttirmaymiz. Xudo xolasa 5 odamdan birisida o'tish imkoniyati bor. Gazini bosamiz, do'stlar.